20 ming so'm masalan, xo'p, aktiv bomba bo'ldi. Xo'p, aktiv bomba bo'ldi deganda rolik nima haqida? Rolik ham xohlagandek paqa-paq necha pul topadi. Xo'p, xapo misl, agar paqa-paq muxlislar bo'lsa, paqa-paqni ham poddershka qilamiz. Yozib qo'yinglar paqa-paq muxlislari. Bilsanglar kerak, paqa-paq nomer 1, nu O'zbekiston Brawl Stars bo'yicha hamma taniydi, o'zbeklardan ko'plar taniydi, paqa-paq uji slishkom katta uji liderligiga qarab ketyaptilar. Даже Фезер тоға білемем алдылы. Хоп, пағы-пақ өзі кем, ва неч біл топалы? Пағы-пақ кем деп отырмеймі, чүнкі пағы-паққа кемлігіні маңнан жүдем яқшы білесілі. Хоп, пағы-пақ неч біл топады? Шу хақыды кәпілішеміз. Үнна алды видеоны чөзіп отырмеймізі әнеінде бізі нема хақыды кәпілішеміз. Хоп. Pag'apaq necha pul topadi? Birinchi o'rinda YouTube'dan pul topishlarini aytamiz. Ya'ni bu oy. Xo'p, pag'apaq kuniga video qo'ymaydi, lekin 3 kunda bitta video qo'yadi. Xo'p, 3 kunda bitta video qo'ysalar, har birtasi 3000 ta prosmotr yig'sa, daj yo'q, 2 kunda qo'yadi. Xo'p, 20 kunda 30000 va 45000 prosmotr bo'ldi. Brawl YouTube bizga kam to'lashi uchun pag'apaq necha pul topadi? YouTube'da. Xo'p, like podpiska bosib qo'yinglar, kommentariy yozib qo'yinglar. Paqa-paq poddershka qilgan bo'lsanglar, like qo'yib qo'yinglar, chunki bu videomiz rekka chiqish kerak. YouTube'dan paqa-paq necha pul topadi? Plus minus 40 dollar topadi. Paqa-paq normalni. Nu 40 dollar paqa-paq uchun kam. Ana endi biz paqa-paqqa boshqa yo'lni aytamiz. Paqa-paq reklama olmaydi. Bu minus tarafi, nu biz uchun minus tarafi, ya'ni pul hisoblash bo'yicha. Lekin paqa-paq reklama olishni xohlamaydi. Bu o'zlarining xohishlari. Ana endi biz Donetsk paqa-paq birinchi nomer 1 Donetsk serverlarini gaplashamiz. Donetsk server hozir mana chiqadi. Xo'p, ko'rishimiz mumkinki, bu paqa-paq 565-chi donatlar. Kelinglar hisoblab chiqamiz. O'rtacha donat bu 80 gem deb olaylik. 80 gemimiz 60000. Bilsangiz kerak, hamma blogerlar arzondan oladi. Paqa-paq qancha arzondan oladi? Xo'p. Biz hisoblab chiqishimiz mumkin. Paqa-paq o'zi 1000 gemli daje qiladiganlar ham bor, 30 gemli ham bor. Hozir ko'rishimiz bu 20 gem, o'shanchi o'rtacha 80 gem deb olaylik. 80 gem 60000. Xo'p. 60000 ni kelinglar ko'paytiramiz. 20000 foyda deb hisoblaylik. Xo'p. Ana endi biz hisoblaymiz. 20000 ni 100 ta 10 tasi 200000, 100 tasi 2 million, 1000 tasi 20 million. Kelinglar o'zi daje 170 gem ham oladi, chunki 1000 gemlar ko'plar qilishadi. O'shaning uchun 170 gemni hisoblaylik, 110000. 110000 dan 50000 ni ko'paytiramiz. 10 ga ko'paytirsak 500000, 100 ga ko'paytirsak 5 million, 1000 ga ko'paytirsak 50 million. Biz 30 million olamiz. 30 million. Xo'p, 30 million chiqyapti. Bu paqa-paq polni donat serverlardan. Ana endi biz boshqa chiqdik. Ya'ni paqa-paq qachondan boshlaganlar? Hozir buni ko'ramiz. Paqa-paq aprel oxiridan boshlaganlar. Misol uchun mana shunaqa ma'lumotlar men yig'ib chiqsam, mayga boshdan deb hisoblaylik. Boshida yaxshi kelmagan deylik. Biz may, iyun, iyul, avgust tayyorlab yashaymiz. Где-то 200 dana deylik. Misol uchun 10 million yashaymiz. Sentyabr, oktyabr qoldi. Hozir sentyabr bilan oktyabr ayirsak, bizda 10 million so'm, yo'q, 8 million so'm qoldi. Xo'p, donatdan hisoblasak, bu 8 million so'm paqa-paq donatdan 8 million so'm topadi. Xo'p, bilsa agar paqa-paq ko'rayotgan bo'lsangiz, prosta tak paqa-paq nomer 1 bo'lgan uchun o'shancha aytaman. Nu paqa-paq ishlariga yarashi normal topadi. Ana endi 8 millionni ayirtashimiz. Paqa-paqda admin bor. Admin hammada bo'lishi kerak. Xo'p, paqa-paqda admin bo'lsa deylik, topsalar adminga 1 million beradilar. 7 million qoladi. Xo'p, paqa-paq 7 million, 7,5 million deb hisoblaymiz, chunki YouTube'dan kelgan daxodlar ham bor. 7,5 million. Ana endi paqa-paqdan qattan daxod keladi. Adashmasam paqa-paq ishlaydigan odamlar, chunki kuniga 3 kunda 2 kunda bitta video chiqaradilar. O'shaning uchun vaqtlari kamligini hisoblab chiqqanimiz uchun
ishlar, o'rtacha ish, O'zbekiston bo'yicha o'rtacha ish 3 million so'm tashkil topadi. Paqa-paq 4 million deylik, ну, нормально, ну, paqa-paq balki 10 million topadilar. Просто men 4 million deb ish nima ish qilsam bilmayman. Balkim, ну, biznesmendirlar. Lekin kelinglar 4 million so'm deb olamiz. Xo'p, 7,5 million, 7,5 millionga biz qo'shamiz. 3,5 million qo'shilik. Xo'p, 8 million, 12 million bo'ldi. Yo'q, 11 million bo'ldi deshtim. Xo'p, 11 million so'm donat pul kelyapti. Ana endi biz 11 milliondan 10 million o'zlariga qoldi. Ana endi biz boshqa yo'l bilan topalgan paqa-paq. Paqa-paq qadashmasam bu xizmatlari yo'q. Donat xizmatlari bor, lekin bu xizmati bu kim bilmasa ko'paytirish va ko'paytirishda adashib ketdim. Kubok ko'tarish, quest bajarish, shunaqa boost xizmati. Xo'p. Ha, account savdo kanallari yo'q. Balkim bordir. Balkim adminlari bordir, bilmayman. Lekin adminlari ko'p, bilaman shuni. Adminlari topadi, ular ham topadi pul. Xo'p. Biz hisoblab chiqsak, yana 10 million qoldi. Ana endi biz paqa-paqqa nimalar ketqizadilar. Bir oyda bir marta 30 ga ham yo'q, 30 emas, 60 ga ham turnir qiladilar. 60 emas kelinglar, xo'p, 60 minglik, 60 ming ism ayirdik. 9 million 940 ming ism. 40 ming ism ayiramiz previewga. Previewga ketadi pul. Xo'p, 9 million 900 qoladi. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri hisoblayman, 9 million 900 qoladi deb hisoblaylik. Ana endi bizga nima deydi? Yana paqa-paqqa pullar qatga ketadi. Bilmadim, qayerga ketadi. Xo'p, 9 million 900 so'm qoladi. Ikkin paqa-paq yaqinda Fezot bilan oldilar, o'shanda game ishlatdilar. 990 ming, 9 million 900 ming so'm qoladi deb hisoblaylik. Ana endi biz paqa-paq qatdan topishlarini bilmaymiz va qatdan topishlarini kim bilgan bo'lsa yozib qoldirsam, общий сумма 9900 chiqyapti. Lekin paqa-paq necha pul topishlari mumkin edi? Hisoblab chiqamiz o'zi. Agar paqa-paq ishlari bo'lmaganda, paqa-paq agar kuniga video qo'yishni boshlaganlarda 90 ming prosmotr yig'ardilar. 90 ming prosmotr. Bundan 80 dollar keladi. Unaqa ko'p emas. Paqa-paq reklama boshlaganlarda nima bo'lardi? Da, reklama boshlaganlarda kuniga Telegram kanallardan kuniga o'zi ular reklamalar necha pul turadi? Reklamalar 50 ming so'm turadi. Kuniga bittadan reklama 1,5 million bu degan. YouTube dan reklama qilsalar 2 million so'm, 2 million pullari bor, chunki reklamalar ko'p O'zbekistonda, reklamalar hozir uchun normalni bor. 2 million so'm keladi. Paqa-paq общий 4 million ishlashlari mumkin edi plus. Endi bu hammasi emas. Boost xizmati, ya'ni admin orqali boost xizmati paqa-paqda aktiv bor. Paqa-paq boost xizmatini admin orqali boshlaganlarda kuniga 300 mingdan kelsa, adminga 100 mingdan bersa, o'zlariga 2 million nasal, 2 million nasal 6 million. Bu xizmatdan normal. Xo'p. Endi bizda boshqa yo'llari bor. Ya'ni account almashish, ya'ni account almashdan admin qo'yib qo'ysalar, admin 5% ni o'zi olsa, 5% ni o'zi paqa-paqqa bersa. Xo'p, account obzor, ya'ni paqa-paq gruppasida account mancha 100 tacha sotiladi. 100 tacha emas, 10 ta sotiladi. 10 tasidan hammasi 1 million tashkil topadi. 1 million degani bu bizga 1 million degani bu 100 ming so'm degani. Paqa-paqqa 50 ming so'm desa, 50 ming so'm deylik. 50 ming so'm uchun normal, 1,5 million. Xo'p. Bizda paqa-paq kreditda 2 million topishlari mumkin edi. Agar paqa-paq ikkinchi kanal ochganlarda yoki nima deydi, stream qilib turib donat qilganlarda uni ham ko'p pul topishlari mumkin edi. Yoki paqa-paq 50 million topishlari mumkin, lekin bu yo'li qiyinroq. Xo'p.
Faqat 50 ming topishlarning yo'llari bu Rossiya orqali donat qilish, ya'ni Rossiyaga ham donat qilish. Bu lekin bitta narsa aytib qo'yilib, voy, nima faqat qunaqa qilmaylar. Bir 10 milliondan ko'ra 50 million yaxshi-ku deyishlar mumkin. Bitta narsa bor. Faqat buni qilishlar uchun vaqt, asab va talab etadi. Talab degani nima talab etadi? Birinchi o'chirda vaqt talab etadi. Faqat oilali va ishli insonlar balkim o'zlari YouTube'ga vaqt ajratganlari bu qiyin bo'lsa kerak. Misol uchun men kuniga 2tadan video qo'yish va uchun o'sha odatiy bo'lgan, lekin boshda qiynalganman. Odamlar aytadi, qanaqa qilib qilasiz? 2ta idea qayerdan topasiz? O'zingizlar ham o'ylab ko'ring, 2ta idea kuniga topish qiyin. Lekin men topaman va aktivim juda ham yaxshi. Xursandman, obunachilarim yaxshi, haterlarim yo'q. Haterlarim ko'rganman, ikkinchi marta haterlik qilmayman, lekin nima qish, nima qilmayman, shalpa sabrli kirib chiqmayman, tag'am o'ylamanglar. Faqat unaqa topishlar uchun juda ham katta tavakkal qilishlarim kerak. Adminga ishonmasalar, agar admin mashqalik qilsa, bu degani faqat aslida Danat ser danat daqotlariga juda ham katta ta'sir qiladi. Bu ikki barobar pasaytirishi mumkin. Yoki boost xizmati, boost xizmatidan agar boost xizmatidan admin xato qilib qo'ysa yoki admin normal ko'tara olmagan bo'lsa, bundan ham uje danat xizmati yoki YouTube'ga ta'sir qiladi. YouTube degani bu reklama ketdi degani. O'sha aslida ikkita anaqa reklama nima qilmaydi? Reklama qiladigan bo'lsa-da YouTube di aktivlari sekin-sekin tarqalib ketishi mumkin. Kelinglar reklama qildilar. Boshda 1000 o'tdi, 1000 o'tdi, 1000 o'tdi. Xo'p. Bu degani aktiv boshqa yoqqa qo'shilib qolishi, ya'ni magnit bo'lib boshqa yoqqa tarqalib ketishi mumkin. O'sha yo'l bilan qilmaylar. Faqat juda ham aqlli inson deb hisoblayman. Agar uni qilganlarda katta daxl tan ayrilardilar. Uchinchi 10 million topish bu juda ham bomba, chunki 10 millionni kimlar topadi? 10 millionni advokatlar 40 milloncha topadi. Men o'zim kelib chiqib gapiraman, chunki qarindoshimiz advokat, u normal topadi, amakim advokatlar. Lekin bitta narsa bor. Agar sizlar qanaqadir soliq bo'limi boshlig'i yoki qanaqadir ichki ishlar boshlig'i bo'lsanglar 10 million topasizlar. Bu degani faqat uje diplomist, ya'ni uje normalni normalni pul topar ekanlar. Hammaga xayr, agar shunaqa ma'lumotlar bilgan bo'lsanglar va qiziqib sudgich ko'rgan bo'lsanglar, podpiska bosmagan bo'lsanglar, bosib qo'yishinglar, xursand bo'lardim. Hammaga xayr, agar videomiz yoqqan bo'lsa, kontentimiz yoqqan bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.